O'zbekistonda tadbirkorlar bor yo'g'i 5-10% hozir shu kecha kunduzda targeting xizmatidan foydalanar ekan. Bu degani nima desa, bu degani ochiq shunaqangi keng imkoniyat borki, hozir shu kecha kunduzda o'quvchi yoshlar kirib kelsa, albatta men o'ylayman, ertaga kelgusida juda ham yuqori ko'p daromadga ega bo'lgan, eng zo'r sohasini, eng zo'r ustasi bo'ladigan darajada komillikka erishadi. Chunki bu borada men o'zim bilgan qanchadan qancha insonlar bor. Bu ma'lumot sifatida aytyapman. Mana shu targetingning orqasidan oyiga $70,000 topayotgan bolalar bor. Tasavvur qilyapsizmi? 70,000 AQSh dollari miqdorida topayotgan bolalar shu kecha kunduzda siz bilan bizni tengimizda, bizni tengdoshlarimiz shu O'zbekistonda yashab, outsourcing asosida xizmat qilyapti. Kimdir hozir zamonga moslashib kognitiv qarorlar qabul qilyapti-da, shuni tez o'zlashtirib fursatdan foydalanyapti. Kimlardir nimandir bahona qilib, qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, juda ham ko'p stereotiplar bor. Ota-onasidan norozi bo'ladi, o'qishdan norozi bo'ladi, mahallasidan norozi bo'ladi, tevrak atrofdagi insonlardan norozi bo'ladi. Aslini olganda u o'zidan norozi bo'lishlik kerak. Nima uchun men harakat qilmayapman? Nega meni tengdoshim hozir shu kecha kunduzda bir oyda $70,000 daromad pul topyapti-yu, nega men shu pul topmayapman degan bir o'rinli savolni o'ziga berishlik kerak.